U yerda nima qilyapsizlar, ey? Ey. Ha, nima? Bu yerda nima bor? Ha, tuxummi? Ha, buni tezroq hoziroq laboratoriyaga borish kerak. Hammang ketinglar bu yerdan. Hozir olib boraman. Ha, buni ko'rsa, professor xursand bo'ladi. Ha, salom bola, yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Ha, ishlar qalay? Ha, Ha. ichkari kirsam mayli? Mayli, kirsam bo'ldi. Xo'sh, ochamiz. O. Salom professor. Sizga bitta yangilik bor. Mana bu tuxumni olib keldim. Короче, bu tuxumni nima qilsam, nima qilishim kerak? Xo'p, rahmat. Xo'p, rahmat. Hozir bu yerdan avtomatlarni olamiz va mana buni ichiga solish kerak shekilli. Xo'p, hozir buni yopamiz. Nima qilishim kerak endi? Bu yoqqa qo'yish kerakmi? Hozir tushib ketdi. Va mana endi tayyor turishim kerak. Tuxum. Rio tuxumni reaksiyasini tekshir, olovda, elektrda va yadroda. Tushundingmi? Xo'p, bo'ladi hozir. Xo'sh, mana buni olamiz. Hozir yondirib ko'ramiz. Chidamli ekan ancha. Yondirib ko'raylikchi. Ancha chidamli ekan. Uncha og'ir, ay, ay, sal qoldi yonib ketishimga. Xo'sh, mana bularni otib ko'rayinchi. Menimcha ancha chidamli bu tuxum. Ay, uncha issiq, issiq, issiq. Yo'q, bu unday emas ekan. Mana buni otib ko'raylikchi. Yo'q, bu ham emas. Nega bu ta'sir qilmayapti hech narsa bunga? Bu ham ta'sir qilmayapti. Nima qilishim kerak? Hech narsa ta'sir qilmayapti.